Okam, nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyoda bunaqa holatda saqlangan mashinani siz aniq ko'rmagansiz. Hozir sizlar bilan 50 yil orqaga qaytamiz. Bu mashinalarning holatini ko'rib, qanaqa saqlanganini ko'rib, bitta vakayam. Volga Gaz 24 1983-yilda ishlab chiqarilgan mutlaqo yangi turibdi mashinamizni ko'rishingiz mumkin. Chayka Gaz 13 avtomobilimiz salkam 6 metr tashkil etadi. 1974-yilda ishlab chiqarilgan mutlaqo yangi. Va oxirgi avtomobilimiz Volga Gaz 21 1968-yilda ishlab chiqarilgan mutlaqo yangi deb bo'lib turibdi. Hozirgi kunda chiqayotgan siz bilgan Maybach ismi, S-Class ismi bu avtomobillarning emotsiyasini bera olmaydi. Agarda bu mashinalardan bittasini Hoji Do'damga sovg'a qiladigan bo'lsangiz, ular uchun unutilmas esdalik bo'lib qoladi. Mashinalarimiz avtosalonimizda sotuvda tayyor turibdi. Bemalol kelasizlar, ko'rasizlar, 1 soat ichida nomingizga rasmiylashtirib olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Barchalarni turgan avtobusda kutib qolamiz. Batafsil ma'lumotlarga ega bo'lish uchun pastda qoldirilgan nomerlarga aloqaga chiqing.